Tuyuqsuz müşunda alab qaldım ilgiri saqdım bolmasa mende başqa kesel yo'qdi. Deb ba'zi qarindoshlar müşunda deysizlar. Endi nim demoqchi Urzaqun doktor deganda yana ba'zi qarindoshlar maslahat sursizlar. Turib maydonga bir sanjuq turibdi, sovuqlab eg'ilishib qoldi. Oson qo'rqitgan bo'lib qoldimsa uyqum yaxshi emas. Deganda müşunda gapni qilsam, yurak kasal, qon yetishmagan ahvol bor deb turib bir tekshirish qilib baqsangiz her ehtimol qarshi desa, "Ya ilgiri saqdim men, tuyuqsuz müşunda olib qoldim" deb. Hammadan ilgiri saqdiq. Anamızın tug'ilgan chog'ida kasaldan tug'ilmagan, shu kasal degan asta-asta paydo bo'ldi. Yana ba'zi qarindoshlar bor. Amanda ahvoli bor. Bunda ba'zi tuyuqsiz o'yinib ketma, amanda ahvolingiz biroz og'ir ekan, bir tekshirish qilib baqing. Vaqtida yurakni, mingini umum badan desa, yo'q boshqa o'zgarish yo'q bo'lmasa, anda og'ir emas, saqman deb. O'zingni tasalli berib turasiz ekan. Bu kasal degan tasalli bergan ish emas. Maslahatni so'rasa ekan, mandar o'zgarish var ekan desa, o'zingni qochirib, yo'q men andamasdim demoqchi ko'nglim oldi. Shuni andamasdim bo'lish uchun doktorxonaga bir tekshirish qilib baqsaq bo'ldi. Endi sizning og'zingizdan chiqayotgan gap so'zlar orqali biz ozroqla maslahat beraylikmiz, yo'lni ko'rsataylikmiz. Endi har qanday kasal bizdan birga tug'ilmagan. Biz onamiz bilan tug'ilgan vaqtimizda bizda qonda may yo'qdi, jigarni may qoplamagan, o't tashalat tug'ilmagan. Şu asta paydo bo'ldi. Nachar yemak-ichmaklarimizning ta'siridan, nachar turmush odatlarimizning ta'siridan. Fokda osmondan tushib qolmaydi. Shu bir shunda o'zgarish var deb qo'yishmoqda. Bu kasal shu asta bir paydo bo'ldi. Eriqma, lay asta bilinmaysiz, uqolmay qolasiz. Lay o'nab barbara eriq, amanda tushilib qolib, suvni teshib yo'lga chiqib qolishdi bor. Shunga o'xshash qon tomirimiz asta tuzlitdi, taraydi, uningdagi deksatdan jarayonga bortimiz. Ötiyallığı şekillendi, barbara ağzınız açık oldu, ağzınız kuruydu, tamak sığmaydı. On taraflarınızda bir neyse kısılğanday bulab kalıp, onundan ki ötkü taş düştü. Börek mi bel ağırıp, uğulap, degende börek taş düştü. Şu kesel degen asta şekillendi, tuyuqsuz payda olab qalmaydı. Tuyuqsuz payda olab qalğanda siz şu vaqtda bayqıganınız, o vaqtda kechikkan bo'lib qolasiz ba'zi kasallarga. Şuna kasallikka azroq bir bishoratlar bo'lib qolsa, buni sal qalamaydi. Mashina motorlarimizmi ovozi bir durib o'zgarib qolsa, bir yerdan shiq ovoz chiqib qolsa, ya bir yerdan suv ekib qolsa, hamma bir yer buzilib qolib deb apirtmiz. Endi bizning qo'soqlarimizdan bir yer tishib chiqmaydi. Shunda ba'zi dam siqilibgan, ba'zi uyqungiz yaxshi bo'lmayotgan, qo'soqlaringiz og'riyotgan, maydangizga sanjoq turibgan, putqo'lingiz uyushtirgan ahvolda bo'lib, ham boshqa kasallik paydo bo'ldi. Bunga oldin bir kutinish qilsak, diqqat qilsak, tekshirish qilsak, davolab saqaytib qoladi. Ba'zi kasallar eg'ilishib qolsa, saqaytqilib bo'lmayotganlarga berib qoladi. Shunga qarindoshlar, burun saqdim men, tuyuqsiz ayda olib qoldim emas, doktorxonaga bir tekshirish qilib baqaling. Oxirida shu yurak menga qon oksigen yetishmayotgan, dam siqilayotgan, hasratgan, uyqungiz yaxshi emas. O'ngingizga solni besib yotsangiz, yurakning soqqini quloqqa anglab qotgan, oson qo'rqitgan, oson jiddiylashgan, putqol uyushtirgan, kayfiyat turoqsiz, chechilan ahvollaringiz qarta önümüne kaparat gibi bir bası muvafiq bir mahsulot iste'mol qilsam bo'ldi desangiz 180 99 75 0094 degan numaraga qo'shib maslahat so'rasangiz bo'ldi.